Bemorimizda mana burun to'sig'ida teshik bor, perforatsiya mana. Narigi bu tomonini qarang, bu tomon ko'rinib turibdi. Bemor 1 yil oldin operatsiya davom o'tkazgan, operatsiya burun to'sig'i davolash operatsiyasi, undan keyin perforatsiya bo'lib qolgan bemorimizda. Hozir bugun perforatsiyani yamaymiz. Mana navbatdagi operatsiyamiz burun to'sig'i perforatsiyasini yamash operatsiyasi yakunlandi. Mana 2 soatda yamadik. Bu tomondan yuqori, bu tomondan